Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz dunyoning mashhur 12 ta logotipi haqida siz bilmagan ajoyib va g'aroyib ma'lumotlar haqida gaplashamiz. Har kuni ko'plab mashhur firmalar va brendlarning logotipini ko'ramiz, lekin ushbu logotiplarning kelib chiqishi tarixi haqida biz qanchalik ma'lumotga egamiz? Bilasizmi nima uchun Apple markasining olmachasi butun emas, aksincha tishlangan? BMW mashinasining ranglari nimaning timsoli hisoblanadi? Biz 12 ta mashhur firmalarning logotiplari tarixini o'rgandik va ushbu kichkina sirlarni sizlarga aytib beramiz. 12-o'rin Amazon. Bu logotip albatta eng ajoyib logotiplardan biri. A harfi bilan Z harfini bog'laydigan strelkani sezdingizmi? Albatta sezdingiz. Kulgiga o'xshaydi, to'g'ri emasmi? Lekin ingliz tilida A harfi birinchi va Z harfi oxirgi harf bo'lgani uchun Amazon birinchi harfdan oxirgi harfgacha bo'lgan hamma narsalarni sotadi degani hamdir. Biroq Amazonning logotipi har doim ham shunaqa bo'lmagan. Oldinlari strelka o'rnida oddiygina chiziq bo'lgan. Lekin savdo-sotiq rivojlanib ketgandan so'ng Amazonda yangilik qilishga jazm qilishdi. 11-o'rin Ferrari. Ko'plab odamlar o'ylaydiki, Ferrari'ning logotipi uning kuchini namoyon qiladi deb. Lekin bu noto'g'ri fikrdir. Enzo Ferrari tarjimai holida eslatiladiki, otning soyasi bu birinchi bor mashhur italiyalik uchuvchi Francesco Barraccaning samolyotida chizilgan bo'lgan. Enzo Francesconing onasini yaxshi tanir edi va uning onasi Enzoga omad keltirishi uchun ushbu rasmni o'z mashinalariga qo'yishni iltimos qildi. Enzo rozi bo'lib, rasmga sariq fon berdi. Shu bilan Ferrari logotipi yaratildi. 10-o'rin Apple. Apple'ning logotipi ingliz matematiki va kompyuter olimi Alan Turingga bag'ishlangan degan xatolik bor. Ehtimol Benedict Cumberbatch ishtirokidagi Alanning hayotini tasvirlovchi film ko'rgandirsiz. Alan zaharlik olmani bir tishlab hayotdan ko'z yumadi. Shunday qilib Apple'ning logotipining haqiqiy tarixi uncha qiziqarli emas. Dizayner Rob Jenniff aytadiki, u tishlangan olmani tanlashdan maqsadi olmaning shaklini ko'rsatish bo'lgan. Ko'rib turibsizki, bitta olmani boshqa yumaloq mevalar bilan farqlash juda qiyindir. 9-o'rin Wikipedia. Dunyoning birinchi ensiklopediyasining logotipi bu yerdir. O'xshaydi, to'g'rimi? Turli qismlardan iborat va har biri har xil harflar bilan belgilangan. Hammasi birgalikda yig'ilib Wikipedia so'zini tashkil qiladi. Eng asosiysi shuki, logotip tugatilmagan, chunki ilm-fan bu Wikipedia loyihasi kabidir. Yoshidan, dilidan, dinidan qat'iy nazar, hamma insonlar Wikipedia'ga kirib ma'lumot qoldirishi yoki uni to'ldirishi mumkin. 8-o'rin BMW. BMW logotipi samolyotning parragini timsol qiladi degan mashhur fikr bor. Kompaniyaning ba'zi bir ishchilari shu fikrga qo'shilishadi ham, lekin bu umuman noto'g'ri fikrdir. BMW'ning ma'nosi Bavarian Motor Works deganidir va logotip Bavariya regioni milliy ranglarini anglatadi. Ushbu ranglar ko'k va oqdir. 7-o'rin Pinterest. Bir qarashda bu logotip juda oddiy ko'rinadi, lekin agar sinchiklab P harfiga qarasangiz, sezasizki P harfi ignaga o'xshaydi. Shuning uchun Pinterest majoziy ma'noda rasmlarga suqilgan ignadir. Lekin bu faqat rasmlar sifravoy nomerlik ravishdadir. 6-o'rin Nike. Bu logotip dunyodagi eng oddiy va hammaga tanish bo'lgan logotipdir. Shu bilan birgalikda eng arzon logotipdir. Ushbu logotip bir student tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, Nike'ning xo'jayiniga bilasizmi, bor yo'g'i $35 tushgan. Boshida Nike'ning xo'jayini ushbu logotipdan umuman xursand emas edi. O'ylaymizki, yillar o'tib Nike markasi rivojlanib, shu logotip orqasidan million-million dollarlar ishlagandan keyin hozirda Philip juda xursanddir. Bu logotipni ingliz tilida ko'p odamlar The Swash deb ataydi va bu harakat va tezlikning timsolidir. Ko'pincha ushbu logotipni yunonlarning g'alaba xudosi Nike'ning qanoti bilan bog'laydilar. 5. Lacoste. 1923-yilda fransuz tennischisi René Lacoste jamoasining sardori Alan Moore bilan ko'chada sayr qilib yurganlarida Parij savdo rastalarining birida krokodil terisidan qilingan chemodanni ko'rib qoladi. Lacoste va Moore garov o'ynashadiki, agar René keyingi o'yinni yutsa, Alan unga ushbu chemodanni sovg'a qiladi. Biroq Lacoste keyingi o'yinda yutqazadi. Jurnalistlardan biri ushbu suhbatni eshitib, René Lacoste haqida
uyini yutqazdi, lekin timsohlarcha jang qildi sarlavhali maqola yozadi. Shunday qilib Lacoste o'zining yangi laqabiga ega bo'ladi va uning kompaniyasi o'z emblemasini keyinchalik timsohga o'zgartiradi. 4-o'rin Starbucks. Oldinlari Starbucks Seattle degan kichkina shaharchadagi kafe bo'lgan. Kafe egalari shunday logotip qilmoqchi bo'lishgandiki, ushbu logotip dengiz bo'yidagi Seattle shaharchasining tarixini yoritib berishi kerak bo'lgan. Dizaynerlar 2 dumlik suv malikasining logotipini yaratishdi. Ishlar yurishib, ko'plab Starbuckslar ochilgandan so'ng, kompaniya egalari logotipni o'zgartirishga qaror qilishdi. Hozirda Starbucksning logotipidagi suv parisining ko'kraklarini, uning sochlari yopib turibdi. 3-o'rin Pepsi. Nike'dan farqli ravishda Pepsi'ning logotipi 1 million dollarga tushgan. Logotipni tayyorlagan agentstvaning aytishi bo'yicha logotip nisbiylik nazariyasi, feng shui, geodinamika va boshqalarini o'ziga qamragan. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Shuncha narsalarni ichimlikka nima aloqasi bor? 2-o'rin McDonald's. 1962-yilda McDonald's kompaniyasi Louis Cheskini o'zining yangi logotipini yaratish uchun ishga yollaydi. Cheskining g'oyasi eski logotipdagi oltin rangli arkalarni o'rniga hozirda biz yaxshi taniydigan M harfini qo'yish bo'lgan. Louis logotipining ushbu g'oyasini ayollarning ko'kragiga o'xshashi va odamlarni qorni och qolishi bilan izohlaydi. Logotip Louis aytgan maqsadni bajardi deb ayta olmaymiz. Lekin endi har safar McDonald'sga kirsak, uning ma'nosi nimadaligini boshimizda aylanib turishi aniq. Shunday emasmi? 1-o'rin Metro Goldwyn Mayer. Ixtirochilar logotip ideal shaklda bo'lgunicha 10 dan oshiq bechora sherlarni qiynab azoblashgan. Qanday bunday dahshatli ishlarni qilish qo'llardan keladi? Ijtimoiy tarmoqlarda hozirda tarqalib ketgan rasmlarni ko'rib shunday xulosaga kelish mumkin. Ammo Metro Goldwyn Mayer kompaniyasi bu tarzda o'z logotipini yaratmagan. 7ta turli sherlar xonakilashtirilib, signal berilgan payt sher qichqirishi kerak bo'lgan xolos. Hurmatli obunachilar, agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, albatta like bosib shu orqali videoni ko'plab odamlar ko'rishiga yordam bering. Video ostida o'z izohingizni qoldirib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Hurmat bilan O'zbek TV.